O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev vafoti munosabati bilan hamdardlik. O'zbekiston madaniyati va san'ati og'ir judolikka uchradi. Milliy qo'shiqchilik san'atimizning atoqli namoyandasi, ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev shu yil 4-sentyabr kuni 77 yoshida vafot etdi. Sherali Jo'rayev 1947-yil 12-aprelda Andijon viloyatining Asaka shahrida tug'ildi. 1971-yilda Toshkent teatr va rassomchilik san'ati instituti, hozirgi O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutini tamomlab, mehnat faoliyatini Shodlik ashula va raqs ansamblining xonandasi sifatida boshladi. Ko'p yillar Andijon viloyati filarmoniyasi, O'zbekiston davlat filarmoniyasi, O'zbek konsert davlat muassasasi kabi ijodiy tashkilotlarda faoliyat ko'rsatib, xalqimizga istiqdildan xizmat qildi. Sherali Jo'rayev o'zining noyob iste'dodi, betakror ovozi va yuksak ijro mahorati bilan yuzlab yorqin qo'shiqlar yaratib, xalqimiz o'rtasida munosib obro'-e'tibor topdi. Mumtoz va zamonaviy adabiyotimizning ko'plab she'riy namunalarini kuyga solib, o'zbek qo'shiqchilik san'atining oltin fondini boyitishga beqiyos hissa qo'shdi. Sherali Jo'rayev ko'p yillik samarali ijodi bilan zamonaviy milliy san'atimiz va madaniyatimizni rivojlantirish, uning shuhratini chet ellarda keng targ'ib etish borasida ham fidoilik ko'rsatdi. U jamoat ishlarida ham faol ishtirok etdi. Ayniqsa, milliy parlamentimiz deputati sifatida mustaqilligimizning ma'naviy asoslarini mustahkamlash, xalqimiz, avvalo yosh avlodimizni vatanga muhabbat va sadoqat, milliy va umuminsoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalash borasida jonbozlik bilan faoliyat olib bordi. Keyingi yillarda Vatandoshlar jamoat fondining vasiylik kengashi raisi vazifasida samarali mehnat qilib, xorijiy davlatlarda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz bilan aloqalarni mustahkamlashda munosib xizmat qildi. Mohir san'atkor o'zbek milliy qo'shiqchiligida o'z ijodiy maktabini yaratib, ko'plab yosh iste'dod egalarini tarbiyaladi. Sherali Jo'rayevning milliy san'atimiz va madaniyatimizni rivojlantirish borasidagi xizmatlari davlatimiz tomonidan munosib taqdirlandi. U O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston xalq artisti faxriy unvonlari, Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi davlat mukofoti, fidokorona xizmatlari uchun va el yurt hurmati ordenlari bilan mukofotlangan edi. Betakror san'atkor, samimiy va kamtarin inson, yoshlarning mehribon va talabchan ustozi Sherali Jo'rayevning yorqin xotirasi qalblarimizda hamisha saqlanib qoladi. Mirziyoyev, Norboyeva, Ismoilov, Aripov, Sultonov, Nazarbekov. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar. Bugun bu karvonda o'zbek san'atining buyuk darg'asi so'nggi manzil tomon yo'l oldi. Hey sarbon ohista yur, aram jonim boradu. Bu san'at karvonining sarboni millionlab ko'ngillarda to abad qolgusi. So'zi, ohangi va mangulikka dohil sohir ovozi bilan. O'lmas va betakror qo'shiqlari
benazir ijodi bilan tirikligida yoq o'ziga haykal bino qilgan buyuk hofiz Sherali Jo'rayev umr bo'yi o'zbekning oriyu borini tarannum qildi. Tarixim men asirlarim ichra pinhon o'zbekim. Albatta, buyuk xalqning farzandlari ham buyuk bo'ladi. Boshidan do'ppisini tushirmagan, o'zbekning asl qiyofasida millat g'ururini ulug'lab kelgan buyuk san'atkor Sherali Jo'rayev ana shunday inson edi. Hofizning kuy-qo'shiqlari kirib bormagan xonadon bo'lmasa kerak. Uni xalqimiz inson qalbining qadrining kuychisi, o'zbekning buyukligini tarannum etgan hofiz sifatida bir umr qalbida ardoqlashi shubhasiz. Sherali Jo'rayev 1947 yil Andijon viloyatining Asaka shahrida tug'ilgan. 1971 yilda Toshkent teatr va rassomchilik institutining aktyorlik san'ati yo'nalishini tamomlagan. Mehnat faoliyatini 1972 yilda Shodlik ashula va raqs ansamblida xonanda sifatida boshlagan. 1979-86 yillarda Andijon viloyati filarmoniyasi xonandasi, 1986-1996 yillarda O'zbekiston davlat filarmoniyasi xonandasi, 1996-2017 yillarda O'zbek Navo estrada birlashmasi xonandasi. 2017 yildan shu kunga qadar O'zbek konsert davlat muassasasi xonanda sifatida samarali ijod qilib kelayotgandi. Sherali Jo'rayev 1981 yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. 1987 yilda O'zbekiston xalq artisti faxriy unvonlari bilan taqdirlangan. Ayniqsa so'nggi yillarda san'atkorning mehnati o'zbek madaniyatiga qo'shgan ulkan hissasi chin ma'noda qadr topdi. Yaratgan kuy-qo'shiqlari, asarlari o'zbek san'atining oltin fondiga aylandi. Sohir nafas xonanda davlatimizning faxriy unvonlari, yuksak mukofotlari bilan taqdirlandi. San'atimiz rivoji yo'lida qilgan ishlari, mehnatlari ro'yobini ko'rdi. Sherali Jo'rayev 2018 yil mamlakatimiz mustaqilligining 27 yillik arafasida yuksak davlat mukofoti, ya'ni fidokorona xizmatlari uchun orden bilan taqdirlandi. Jo'rayev Sherali, O'zbek konsert davlat muassasasi xonandasi. Yilda esa el yurt hurmati ordeni bilan mukofotlanishi, davlatimiz rahbarining buyuk san'atkor tavallud ayyomi munosabati bilan tabrik yo'llashi hofiz hayotining unutilmas lahzalariga aylangandi. Sherali Jo'rayev yarim asrdan ziyod ijodi davomida o'zbek madaniyati va san'ati rivojiga mislsiz hissa qo'shdi. Sohaning benazir darg'asiga, o'zbek san'atining azamat chinoriga aylangandi. Inson qadr topadigan, inson mehnat qilsa, albatta rag'bat topadigan yaxshi bir zamonda yashayapmiz. Mana shu zamonni qadriga yetaylik birodarlar. Xalqimga boshim yerga tekkincha ta'zim qilaman yerga. Buyuk hofiz Sherali Jo'rayev insoniyat tarixini, millat tarixini qo'shiqqa soldi. Xonanda mumtoz shoirlarimiz g'azallarini kuyga solib, xalqimizning boy merosini yosh avlodga va jahonga tanitishdek ulkan xayrli ishga hissa qo'shishdan charchamadi. Hofiz Sherali Jo'rayev muhabbat, do'stlik kuychisi. Faqat eslab yig'lar. Sherali Jo'rayevni o'z ijodiy maktabini yaratgan ulkan va betakror iste'dod egasi, fidoi va millatparvar shaxs sifatida xalqimiz hech qachon unutmaydi. Bir umr qalbida ardoqlab asraydi. Hayotda shunday insonlar bo'ladiki, ular namunali hayoti, sermahsul faoliyati bilan el orasida katta hurmat qozonib, tirik afsonaga aylanadi. Sherali Jo'rayev xalqimizning ana shunday ardoqli insoni edi. Uning ruhi hamisha barhayot, qalblarimizda mangu yashaydi. Umr boqiy qo'shiqlari yangray beradi. Bunda kelgan hech ketkisi yo'qdir. Ajib bir dunyo kelib qoldik biz. Ajib bir dunyoga kirib qoldik.